Uradi. Uraddi. Voy. Ha, uvatonni pastga o'tir, tepaga chiqib olgan qara. Dada, men sizni tanimay qolyapman. Men ham seni tanimayapman. Kimsan? Mani xafa qilmang, dada, keyin ko'nglim yumshatalmas, bitta jentir olib beraman, yumshatalmas, ko'rdingizmi? Nuridinjon. O'g'lim, mana shu go'sht yeb qo'ying sizga. Mangami? Ha, oling. Rahmat. Polvonimiz. Ye, go'sht tushib ketdi qo'limdan, go'sht. Uka, men sanga ilindim, mana shuni yeb qo'y. Ya, Nuridinjon o'g'lim, ukangizga noqimang, bering, bering. Ukangiz o naryoq deydi. Ol. Bor, aşağıda ye. Olinglar ovqatni. Yegan oshing zaharmidi, topsang ushoq gavharmidi, zorlik shomu saharmidi, ko'ngli yarim qora ko'zim, yurak bag'rim. Ha, Dada, mani bunaqa nohaqliklarga bardoshim yetmas ekan. Uydan bosh olib ketaman. To'xtatishga ham harakat qilmang, bo'ptimi? Ketsang ketar, kim to'xtatyapsan? Ye, shunchalik oson voz kechib ketaverasizmi, dada? Va yer ko'kka ishonmasdiz-u. Toy deb erkalatardiz-u, dada. E, adashgan ekanmisan, toy emas, o'ti ekansan, yo'qol. Ye, неожиданно. Dadam bitta ayol kelib o'zgarib oldimi? Ayol majnudan falak.